Tasavvur qiling, biror kun bu muhim odatlarni joriy qilish hayotingizni saqlab qolishi mumkin. Onkologik kasalliklar uzoq-uzoqdan emas, ba'zan oddiy e'tiborsizliklarimiz ortida yashirinib yotadi. Lekin qo'rqmang. Sog'lom turmush tarzini bugun boshlasangiz, bu qadamlar sizni himoya qiladi. Har kuni yeyotgan ovqatlarimiz shunchaki ovqat emas, bu signal, bu xavf. Kolbasa, sosiska va dudlangan go'shtlar ichak saratoni xavfini oshiradi. Fast food, yog'li va qayta qizdirilgan ovqatlar, oshqozon va oshqozon osti bezi uchun zarba. Shirin gazli ichimliklar, ortiqcha shakar semirishga olib keladi. Semirish esa saraton uchun ochilgan eshik. Kuygan, qorayib ketgan go'shtlar to'g'ridan-to'g'ri kanserigen hisoblanadi. Bu ovqatlar darrov o'ldirmaydi. Ular asta-sekin jin sezilmasdan o'ldiradi. Lekin haqiqat shuki, saraton bir kunda paydo bo'lmaydi va bir kunda to'xtatilmaydi ham. Ammo bugun boshlangan kichik o'zgarish ertangi hayotingizni saqlab qolishi mumkin. Bugun tanlov qiling. Sog'lom ovqat, harakat va e'tibor. Siz odatingizni o'zgartirasiz yoki kasallik sizning hayotingizni o'zgartiradi. Tanlov sizniki.